Men aktyorlarni ko'rdim, depressiya holatida, teatr aktyorlari. Bitta rolga chaqirsangiz, u xon taxta filmimi yoki konfetkalarga qurilgan film bo'lsa ham yig'lavoratgani bo'lyapti. Men 2 yildan beri umuman syomkaga chiqqanim yo'q deydi. Bizani yo'qlaganlaringiz uchun rahmat deb turib. O'shalarni olinglarda. Olyapmiz. Ko'chadagi xonim turish bilan hali film ichkachilarni olmasdan o'shalarni olinglar. Bizada bitta narsa. Bizada badiy rahbar, badiy rahbar shug'ullanganda mana shu narsaning farqini sezdim. Badiy rahbarlar badiy kengash kerak emasmi mumkin Sarvar, lekin badiy rahbarlar kerak. Qanaqadir 4 ta 5 ta odamlar mana qanday deydi. Kursuvga chiqadi. Yer yetqadi, u yoqqa chiqqan payt bitta banketda o'tirsak, ukam gazini bos, o'xshayaptimi? Bos deydi. A kursuga chiqqan, siz ilhomlanasiz. Kursuga chiqqan payt endi bularni yo'qotish kerak deydi. Anti ko'chaga chiqqan payt o'xshayaptimi deydi. Bos deydi. Misol uchun, undan ko'ra 200lamachilik. Undan ko'ra telefon qilib vazirga, telefon qilib, ukam, yaxshimisan? Qachon vaqting bor? Bugun kechqurun, ertaga albatta. Bo'ldi, kelsin studiyaga. Kelyapti. 3 soat, 4 soatlab bizlarga tushuntirish ishlari olib bordilar. Bir 3ta 4ta mani yonida endi san'at kirib kelayotgan bo'ldi. Umuman fikri o'zgardi. Bizlarda jon kuydirish, o'sha endi chiqayotgan studiyalarga nisbatan jon kuydirish juda ham kam. Sen masalan menga meni gonorarimni ko'tara olasanmi? Men ko'taraman. Ko'tarmaysan sen. Sen meni ko'tarmaganliging uchun san'atga borasanda arzonroq, umuman san'atga aloqasi yo'q xonimchini olasan. Yo'q, vazir, birinchidan yo'q, seni nazarda tutib aytmayapman. Umumiy konfet chi rejissyorlarni aytayapman. Yo, vazir aka, o'zim ham shuni nimasida shuni evaziga ko'p aktrisalar o'sha sen aytgandek teatrda yoki kinoda o'ynayotgan aktrisalar uyda qolib ketdi. Mana endi seriallar ko'payib ketdi, konfet seriallari rosa ko'payib ketdi-da, даже o'shalar ham hozir o'ynayapti. Uyda o'tirib yig'lab o'tirgan yo'q. Aralashib o'ynaydi. Aralashib qo'shilib kasha bo'lib, mana televizorga qarasang, bir 80 ta o'zbek seriali bor, xuddi mana bular aytgandek to'pa-to'g'ri. Assalomu alaykum, yaxshimisan, tuzumisan? Yana men eng xafa bo'lib siqilganim, men yig'lab yoraman. Yana dublyajlarda professional artistlarni chaqirib, ovozini ko'tarib beradi. Keyin shu bilan qarabsan kaligi kino yoki serialdi. Bundoq qarasangiz, ana ular endi bilmaydi-ku, pul bilan o'ynagan-ku, ko'z o'lik, gap boshqa. Aktrisa beryapti, ko'z umuman o'lik, tana boshqa. 50 ta kino olding-a? Qanchada ulgurding? To'g'ri, kulgili bo'lishi mumkin. Qaroyibdi oladilar. Lekin men misol uchun Koreyani shundan ko'ra, masanga gapiring, shundan ko'ra. Sen 5 ta ol. Sal o'z dam olib, sifatiga qara. Ukajon, men bitta narsani aytay. U kinoni soniga emas, soni. To'g'ri, to'g'ri. Mana shu ahvolda yuraversan. Siz anaqangiz bilan, maktabingiz bilan bizani hozir ketayotgan yo'limizmi, boshqa ko'chalar. Yo'q, ustoz, ming bor biz orqada qolib ketdik. Yo'q, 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 uzr, siz bu tabiiy hol. Yo'q, yo'q, ustoz, sizlarni men professionallik darajasiga da'vo qilgan joyim yo'q-da, umidaga. Men umidaga ma professionallik darajasiga da'vo qilgan. Yo'q, maqsad nimada? Maqsad, ustoz, men o'zim o'rganib chiqqanman. Chunki juda ham ko'p rejissyorlarimiz juda ham katta qarzga botib ketish hisobiga xususiy studiyalar. Katta qarzga botib ketish hisobiga kinolar olganligidan keyin men yangicha bir o'zim bir reja tuzganmanki, strategik Koreyadan, Xitoydan, Hindistondan, misol o'zimizda ham o'sha esingizda bo'lsa 2003 yili muhabbat sinovlaridan keyin, misol biz o'zimiz bir 3 4 ta premyerada qatnashgan bo'lsak, o'sha premyera qilingan kinolarning hammasi xuddi mana shu ko'rsatuvlarda yerga tiqilgan. Hammasi yerga tiqilgan. Nima eslaymanda o'sha 2005 yil bizga mana shu orqada tomoshabin sifatida har kuni kelardi edi, lekin ushlarning ichidan mana misol uchun chiqdi o'sha kinolarda, shu xususiy filmlardan Telba yoki Janob hech kim yoki Faryod o'sha xususiy filmlarni o'sha aytayotgan kinolaringizni professional olgan. Men demoqchimanki, marketingini yo'lga qo'ysa, ustoz, marketingini yo'lga qo'ysa, ozgina vaqt berilsa, ushlarning ichida professional chiqib, yaxshi mahsulot yoki yaxshi asarlar shular bera oladi degan fikrim bor men. Termiziylar premyeralarga bordik, biz ko'zimiz yosh bilan chiqib ketdik, ozgina vaziyat o'zgardi, lekin men ham har doim analiz qilib kelaman sohani. Kamayib boryapti. Haqiqiy rejissyor bo'laman, chunki Umid aka aytganlar o'sha Abduxalik o'zidan bilasiz, bozor yo'q. Ko'lmakka o'xshaymiz. Yomg'ir yog'sa agar ozgina suv paydo bo'lsa, kirdi chiqdi yo'q. 50 ta kinolar hammasini sotdi. Faqat bitta iltimos qilinyapti, mana shu olayotgan narsalaringizda Abduxalik aytdi, sifatiga e'tibor bergin dedi. Ahad sizga-da, misol uchun deylik. Siz mana shu tomonni ham qilib ko'ring. Kim bizani tanqid qilayotganlarga men hayron qolyapmanki,
bitta kinomizni hali ko'rmagan. Nima ish qilganda sifatli ish qilishga harakat qilish kerak-da. Odamni o'zida sifatli ish qili. Maqsad nima? Mana masalan, meni maqsadim pul qilish, kinodan emas. Men shuncha reklama olaman. Reklamadan pulimni qilaman, keyin pul qilib bo'lgandan keyin kino olaman. Meni maqsadim yaxshi kino qilish. Sizning maqsadingiz yaxshi kino qilish emas, balki tezroq pul qilish bo'lsa, bu ham sizning haqqingiz bor-da. Biz sizga kelib turib, xalqqa yoqsin shu kinoingiz. Ha, biz sizga kelib turib kino olmagin deya olmaymiz, chunki o'sha aytganimizdek, har bir inson erkin ijod qilish huquqiga ega. Endi uni qanaqa qilish bu vijdonga bog'liq. A vijdon bu nima? Vijdon bu insonni qilayotgan ishiga uni o'zining munosabati. Vijdonni biz o'zgartira olmaymiz.